Assalomu alaykum, Instagram obunachilari. Egizakchi qo'ylarni puli yengilidan keldi. Bu yog'ida qo'ylarni o'zi, mana, egizakchilarni haqiqiy удар laridan kelgan. Nechta bular? 5 dona. 5 ta egizakchilarni haqiqiy zo'rlaridan qo'ylarni ko'rib, o'zlaring bitta bitta layklarni bosib qo'yaverasizlar. Bugungi narxlar juda arzon bo'ladi. Bozor narxidan 200 ming, 200 ming arzon qo'yib beraman deyaptilar. Bular bolasi qo'chqor, nechtasi sovliq endi? 5 ta qo'chqor, 5 ta sovliq ichida. 5 ta bolasi qo'chqor, 5 ta bolasi sovliq. Ya'ni 10 ta qo'zidan 5 ta qo'chqor, 5 ta sovlig'i bor. Xo'p, obunachilar alohida alohida videolarini qilib berishadi. Ha, alohida alohida berasizlar, qaysi bolasini ajratib, alohida videolarni qilib alohida beramiz. Videolarni qilib berishadi. Qanchadan? Bozor narxidan arzon dedik. Qanchadan qilib berasiz endi bularning narxini? 200 ming so'mdan o'tib beramiz. 9 million 800 dan. Bir joyga, Bir joyga. Bir joyga. Barakasini bersin. Qo'ylarni qarang, zo'rligini, va qo'zilarini, mana qo'zilarini qarang. Qo'zilarga bitta layk bosadigan. Mana qo'zilarni qarang, qo'zilar. Xo'p, yana qancha tushamiz endi? Bozor narxidan arzon dedik. Bozor Qanchadan? narxidan arzon, xudo xolasa. Xudo xolasa 200 dan tushib beramiz dedi. Qanchadan tushib berasiz endi? Luz bo'lsin. Telefon qilishsin, 9 million 600 dan qilib beramiz. 9 million 600 mingdan. Obunachilarga. Obunachi. Bir joyga. Barakasini bersin. Qo'ylarni xudo xolasa olib baraka topadiganlari. Bularda yosh qancha, yoshi? Yoshlari 4 tish, 6 tishdan. 4 tish, 6 Yoshlari tishdan. yosh. Yoshlari yaxshi ekan. Yemoq ichmog'iga qancha kafolat? Yemoq ichmoqligiga sinov olishaveradi. Bir hafta garantiyasi bor. Bir hafta kafolati bor. Endi obunachilarga yana yo'l qo'yib beramiz ozginadan. Bir joyga olaman degan obunachilarga 9 million 500 mingdan berasiz. Bir joyga. Bor. Bor, bor. Oling, mana, obunachilar, sizlar uchun bo'ldi. Qo'ylar haqiqiy удар laridan. Mana, bolalarini qaranglar, bolalarini.